Beklar avlodidanman. Voy, Bittada yiqitaman. Oyog'ini yerdan uzmasam, otamning o'g'li emasman. Mahmudjon? E, kut, to'xta, to'xta. Qo'toq bormi oldimda? Bo'ldi, go'sht yaxlasi bo'ldi, go'sht. Sikaman agar tarqatsang, gandon. Tadiyapda kallasiga sika. Qanday? Kim edi bu unayni kattaga sika? Turorman Sikay, qochishini qaranglar, qochishini. dedim. Avariya. Olg'a. Hali men o'lgan. Basharangga qo'ttag'im, ha, san topdim-a. Bu qo'toq boshani zaybat qilib, turqinga qo'tog'im. Voy bila. Yonimga Sikaman haromini. Unangni sikaman haromi, qidasan. Xotining sikaman, sikaman haromi. Oh, balla, qara. Emchak sho'rva. Va ko't. Va ko't, ko'tbatcha. Va ko'tbatcha. Va pidaras. Va gandon. Va ko'tbatcha. Zaybat qilish, bilat. Nima deyish kerak, bilat? Sizni kallangizni go'shtiga mani qo'tig'im kallasini tashlog'i. Yoki bunday do'stlikni yig'ishtiraylik. Watch out!